Altıncı sual. Bendening Allah subhanahu wa ta'alaga bo'lgan muhabbetining ifodasi qaysi ishlarda ko'riladi? Bismillah, alhamdulillah, vessalatu vesselam ala Resulillah. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Tuvende diktanlaga Hafiz al-Hakami rahimahullah'ның İslam aqidasiga ait savol-javoblar kitobidan Bende ve bendeçilik babı 6. sual. Bendening Allah subhanahu wa ta'alaga bo'lgan muhabbetining ifodasi qaysi ishlarda ko'riladi degan savolga javobini o'qiymiz inshaalloh. A'udhu billahi minashaytonirrojim. 6. sual. Bendening Allah subhanahu wa ta'alaga bo'lgan muhabbetining ifodasi qaysi ishlarda ko'riladi? Cevap. Bendening Allah subhanahu wa ta'alaga bo'lgan muhabbetining ifodasi Allah subhanahu wa ta'ala yaxshi ko'rganni yaxshi ko'rish, yomon ko'rganni yomon ko'rish, buyruqlarini bajo keltirish, to'sqan ishlaridan yiroq turish va Allah subhanahu wa ta'alaning do'stini do'st, dushmanini dushman bilish qatorliq ishlarda ko'riladi. Şuna Allah yolunda dostlaşış ve Allah yolunda düşmanlaşış imanın en müstehkem tutkularındandır. Elhamdülillah yukarıda Hafiz al-Hakami'nin bendening Allah subhanahu wa ta'alaga bo'lgan muhabbetining ifodasi qaysi ishlarda ko'rildi degan savolining javobini angladinglar. Oxirini keyin qitimliq o'qishimizda davomlashtiramiz inshaalloh. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.